O'zbekiston Eron uchrashuvidan so'ng termamiz bosh murabbiyi Bahodir Ahmedov quyidagi fikrlarini bildirib o'tdi. Salom qiziquvchilar, siz Milliy bomb kanalidasiz. Tezkor sport xabarlarini o'tkazib yubormaslik uchun pastak obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Biz boshladik. Eron juda kuchli jamoa, dunyo bo'yicha 3-4 o'rinda turadi. Yigitlar juda yaxshi o'yin namoyish etdi. Afsuski, mag'lubiyatga uchradik. O'zimiz yaratgan imkoniyatdan foydalana olmadik. Orqada yo'l qo'ygan xatolar sababli mag'lubiyatga uchradik. Bundanda yaxshiroq natija ko'rsatishimiz mumkin edi. Futzalchilardan ko'nglim to'q. Keyingi musobaqalarda saviyamizni oshirishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, keyingi turnirlarda yanada yaxshi natijalar kutsak bo'ladi. Yoshlardan iborat zo'r jamoamiz bor, deydi murabbiy. Aziz futbol ishqibozlari, Eron O'zbekiston o'yiniga qanday fikr bildirasiz? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Siz bilan Milliy bomb bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.